Restoranga bir 6-7 yashar bolasi bilan kirdi, o'sha bir musulmon odam. Ovqatlanib o'tirib, bitta stakanda tushirib yubordi bola. Hali sindi tushib. Ofitsiant qiz kelib, hali bolani urishib berdi. Ehtiyot bo'lmaysanmi? Nima qilganing bu? Sindi mana stakan dedi, haligi otasi to'xta dedi. To'xta dedi. Necha pul turadi stakaning dedi. Stakanim paloncha so'm turadi. Shat qo'liga ikkita stakanni pulini berdida, haligi ofitsiant qizni qo'lida turgan stakanni ikkinchisini olib berib bolasiga tasha buni ham dedi. Sindirdi, to'lab chiqib ketdi. Ya'ni bolasini bo'ynini qisilishligi, qo'rqoq bo'lishligini oldini olyapti. Biz stakan sindiringlar demoqchi emasmiz. Bizda bo'ladi, piyolani sindirib yuboradi, ovqatni to'yib yuboradi, bir нарушение qilganda сразу nima bo'ladi? Piyolasi sinib ketganda yoki bir qandaydir biror bir jihozingizga talofat yetkazganda darrov kaltak beriladi. Aytingchi, bolangizni yuragini sindirishlik hisobiga bitta piyolani saqlab qolishlik arziydimi? Ota-onalarda o'zini tarbiyasi yo'q.